500 savol beraman. Topsanglar 50 ming so'm olasiz, agar topolmasangiz shart bajarasiz. Sizlar telefonni o'chib qoldi, shuna telefon qoling. Sizlarga mendan esdalik sovg'a. Charchamanglar. Xo'sh, aziz tomoshabinlar, ana endi super o'yinni boshlash vaqti keldi. Tayyormisizlar? Tayyor bo'lsanglar, ketdik. Qani, super o'yinga marhamat. Qaqa tushib qoldim. O'yinimiz davom etadi. Xo'sh, ana endi ketdik. Bu yo'q chuqur guruhi, qo'shig'imizni eshitganmisizlar?